Я не хочу ломать тебе лицо. Ты должен сдаться. Эй, я должен биться за титул. Ты знаешь, я заслужил это. Ты согласен? Согласен, что я заслужил это. Likey. Jismoniy tarbiya, fizkultura akalar, yugurish, bularning hammasi siz bilan bizni jasadimizni, qalbimizni quvvatli bo'lishiga sabab bo'ladi. Endi kimdir o'zi sport bilan shug'ullanmagan bo'lsa, farzandlariga shu sharoitini qilib bersin. Bolam bor, haftada 2 marta o'sha seksiya bor ekanmi? Borib o'sha bir shug'ullangan bolam. Chunki payg'ambarimiz shu narsani yaxshi ko'rgan ekan, buyurgan ekan bizga. Odamlar ko'zimiz tushib qoladi, yuguradi. Chillada ham yuguradi, saratonda ham yuguradi, issiqda ham, sovuqda ham yuguradi. Odamlar issiqqina pechkasini oldida o'tirganda yuguradi. Nimaga yuguradi bilasizmi? Foyda ekanligini biladi. Ma'nadagilar bilmaydimi? Yo'q, biladi bular ham. Nimaga bular yugurmayapti? Bularning irodasi zaif. Irodasi zaif, chiqa olmaydi, yugura olmaydi. Likey. Мы сегодня живем, завтра мы можем умереть, или там через 2 часа, или через 20 лет, разницы нет. Ну сколько, мне 30 лет. Практически 50% жизни я свою прожил. Если так оглянуться, это прошло как, я не знаю, 10 секунд. Все одним мигом прошло. И как бы я, конечно, живу, но я знаю, что мы все умрем. И эти победы, поражения, пояса, деньги, это все уйдет, и останутся только благие дела. То, что мы совершали хорошее. Вот это все меня уравновешивает. Likey. Likey. Likey.